Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqbozlari, sigir ishqbozlari, simmental ishqbozlari. Akalar, bugun biz sizlarga Namangan viloyati Chust tumani Shoyon qishlog'ida Samandar ukamizni fermasidan sotiladigan ona bola simmentallar, yakka simmental g'unajin, yosh buqalar, hammasidan bor. Aralash akalar, videoni oxirigacha ko'rib, layklar bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yamiz. Bugun 7-sentyabr haftaning shanba kuni. Bugungi va ertangi dam olish kunlari hammaga maroqli bo'lsin deya. Assalomu alaykum, bizni tanigan omamiz, ukamiz, bloger bola, Samandarus admini. Obuna bo'lganlar, obuna qo'ysan. Gapir, ukamizni ham quvvatlab qo'yasizlar. Xudo xolasa, ko'rsataylik endi bugunga nechta. Xudo xolasa, zo'r videolar bo'ladi. Hammasi chetda ekan. Turizm oynachon bu qachalang? Kelinglar yigitlar. Ya, bular bu sotilmaydi. Ha, sotilmaydi degani qiziq bo'ladi-da. Turizmlar kel. Ha, bo'ldi. Bu juda beg'am. Ha, bo'ldi, yotaversin, bo'ldi. Qani sotiladiganlar qaysi? Hop, mana bu g'unajinimiz bor aka, bitta 11 oylik. 11 oylik. Hop, bitta sigirimiz bor. Ona bola, mana bolasini bir. Hoz, bolasini ko'rsatay, bolasi go'zal. Qachchani. Polvon. Bu qacha ekan. Sheriklar chaqiring. Ha, ko'ring. Mana bu qachchani orqasini ko'rsin. Pachka, yo pachka. Pachkada. O'zi ko'rib turibsiz-kuni ahnavoni. Qanaqa o'zanishimiz. Ha, gap yo'q. Ha, bu yerda bir katta sigirimiz bor. Hop, bu keyin ana ichkaridagilar. Ha, mana ichkaridagilar, bir o'shdi. Ha, bitta mana shvedka Angus gibridimiz bor. Mana toza simmental bitta avlik olchamiz bor. Bu qacha? Bu g'unajin, buni yotgan. Ha, uni kichkinalarchi. Ular enasi bor ax tarafda. Mana ular sotilmaydi. Ha. Qani, qaysindan boshlaymiz? Mashinadan boshlaymiz. Katta sigirdanmi? Katta sigir. Bo'ldi, katta sigirdan. Nechinchi qorin? Nechta tug'ildi? Ikkinchi qoringa bolasi g'unajin. Bolasi. Nech kunlik bo'ldi bolasi? Hop. 10 kunlikdan o'tdi-da, 10 kunlik yorim beri. 10 kun. Ozi og'iz sutida 20 ta sut beryapti. 3 mahal so'yapti. Yana Xudo xolisi 25 ta bersa kerak. 25 ta garantiya beraveramiz. Hozir 20 ta so'yapsizlar. Ha, endi 30 ta 35 ta desak ham bo'ladi endi. Yengil aytavering, Xudo xolisa ko'p bersa duo qilib qo'ysin. Duo qilib qo'ysin, 25 taga beramiz. Bo'yi nechchi? Bo'yi 1.40 plus. Plus ha? Chini ochsa bo'ladimi? Ochsa bo'ladi-da, kel. Simmentallar chini ko'rib bo'lmaydimi? Nimaga bo'lmaydi, aka, bu chini ko'rishsin-da bu yosh narsani. Akalar, 4 ta dang. 4 ta mana. Gap yo'q. Sigiri ikkinchi qorin. Zo'ridan. Yoki birinchi qorin kechiroq. Yo, ikkinchi qo, mana ikkinchi bolasi. Birinchisida 30 ta sut beryam. Birinchi qoringa. Chiroyligini qarang. O'nanchisi. Toza ekan, ha? Tozasi. Toza. Mana. Zo'ridan boqolaman degan akalarga. Apparatda nimada sog'ilyapti? Mana apparatimizda sog'ilyapti. Apparatda mana sog'ilaver, apparatlarimiz bor. 3 mahal sog'ilyapti. 7 tadan 6.5 ta, bitta mahalni 6.5 ta. 2 mahal. Ha. Xudo xolisa bolaga qoldirib tayda yurgan bo'ladi. Ha, bolasidan tashqari 20 ta hozir og'iz ustida sut sog'yapmiz. Bolasidan tashqari. Bolasi ham kuniga yemar 5 litr. 6 litr yemar. Endi-da. Ha, kichkina buzoqcha o'zi to'yguncha yemsa 6 litr deb ko'rsatilgan endi. Endi biz endi 7 litr yemar, balki 4 litr yemar. Xo'p, bunimizni tishini bitta ko'rsatamizmi? Bu 3-chi qoringa, 3-chi bolasi mana. 6 ta edi, adashmasam. 8 ta. Ko'rinchi. 3 6 ta. 6 ta. Vali. Chirajinimda ochganingizda ana 8 oyoqlar ana ko'rsak. Vali. Xo'p, bunimizni sutga garantiyasi, chunki mana yuribdi, sal mol og'riqroq. Sal qaralmay qolgan tuqqandan keyin to'g'risini aytish kerak. Buni sutiga garantiya bermayman, mana shu buqasi emib yurib tutaydi. Mana shu buqa kuniga 10 ta emadimi mana o'zi. Kam yemsa buni ham bo'lmaydi. Endi sutni to'g'risi buni sog'mayapmiz. Mana shu buqqacha mana. Nechi kunlik bo'ldi bolasi? Hop, 1.5 oylik bu. 1.5 oylik. Shoqi nima bo'lgan? Kuydirilgan. Shoqi kuydirilgan mana. O'zi to'qol, kuydirilmagan to'qol. Tug'ma to'qol. Ha, to'qol. Lekin sog'diradimi, yuvashmi? Ha, yo, sog'diradi. Tutdi, puti ishlaydi. O'zi tagida yurgan mana. Bo'ldi, bo'ldi. Sog'dirsa hisob. Ya, sog'di. Apparatda ham, qo'lda ham sog'ilaveradi. 4 ta yeliniga hamma yog'iga garantiyasin beramiz. Buni bo'yi, buni ham bo'yi 1.40 plusda. Bu lekin arroq ekan. Ha, arroq, narxi ham o'sha o'ziga yarashadi, Xudo xolasa bomba qilib beramiz. Ha, pul ham vobshe arroq. Tavsiya qilaman. Mashinadan boshlaveramiz. Farqi yo'q.
Yetalab bitibdi. Yetalab yuribdi, yurishini ko'raychi. Bo'ldi, mana shunda. Birinchisidan bitta yurg'izadi. Kela yigitlar yordam berdi. Kuzatuvchilarni ham chaqiring. Yo, ular mehmon. Mehmon? Mehmon aka. Men ukaizmi deyapman ularni. Ne tortib yuboringlar. Videoga tushib qolmay deyapti shekilli-ku. Shunaqa sal uyotchayroq bo'lsa. Ha, mayli. Kelajakda uyalmasa bo'ldi. Ishladingiz-ku. Bolasini yetalab olib keling. Bolasini yet. Ishlamagan ishlatamiz dedi. Hop, qani. Ha, ko'rishib turing. Buni ayting endi, Samandar. Ha. Kelishdi. Molni ko'ring, aka. Achana. Qo'yib yuboringchi bir yemishini ham ko'rib qo'yaychi. Ana, aka. Samandar, ayting-chi pulini. Yenini ham ko'rsat, qo'ying, vallohi. Aka, 35 million 500 mingga berib yuboraman mana. Birinchi marta eshityapman shunday narx aytgan odam. Nimaga aka 40 million desam ham bo'lardi. Yo'q, 35 million deng. Ya bo'ldi, 35 million deng, 80 million. 500 qo'shib aytgan odam birinchi marta ko'ryapti. Endi xayriga. Yo, to'g'ri, chiroyli narx ayting. Butun narx. 35 million mana, sizni o'zi ustozim siz. 35. Sizning hurmatingiz 35 million. 35 million. 40 million, 45 million desagan bo'ladi endi nima? Molni mana men aytdan ham ko'ringlar, kichkina mol emas. Tortingchi bir yurishini ko'rib qo'yaychi. Oyoq og'riq boshqasi yo'qmi? Ana yog'iga xudo xolisi, yedi ishchisiga garantiyasini beramiz. 35 million savdolashiladi. 35 million xayrini qilib beramiz, xudo xolisi chiroyli qilib, dastavkadan olib qilishmasin, topib xudo xolisi kelishilgan holda. Shu o'tib beray deganingizni o'tingchi bir eshitaychi, qancha o'tib beray? Ya o'zi chiroyli bo'ldi. Dangal o'tdim degan joyini eshitaychi. Qani? Ustoz bo'lsa, ustoz bo'lsin. Ustoz uchun 500 ming yana. 500 ming? 500 ming mana. 34.5. 35 ming. Ha. 34.5. Ha, endi butun qilib qo'yaman. Ha, bo'ldi mana, bo'lari 34 mana. Ya'ni xayriga ozgina o'tib beraman mana. Yana ya? Yana siz uchun, faqat siz uchun. Nozik joyimdan ishladingiz-da siz. Bo'ldi. Qani? Ustoz deb akalar. Yomon emas. Shoshilib telefon qiladigan narx bo'ldi lekin. Sotamiz, xudo xolasa, telefon qilgan odamga sotamiz. Dastavkasi qanday bo'lyapti Samandar? Kelishtirib qilib beramiz. Mashina ham yo'q deganlarga mashina topib, dastavkani 50 kunligini nimadir qilib qilib eblab beraman. Beraman xudo xolasa. Problema qilishmasin mashinadan. Gap yo'q. Bo'ldi. Kelib libo joydan kelishsin, mashina qilib yetkazing. Hop, hop, hop. Mol yaxshi ekan akalar. Endi mol yaxshi. Hazil mutoyibalarimizga parvo qilmaysiz, akalar layikni bosib gumillatib turaverasiz. Ustoz bilan hazil. Samandar uz. O'tib obuna olib qo'ysalaring ukamiz. Biz kelolmagan paytlari o'zi ham. O'zimizda doim bo'ladi. Ko'p bizniki yo'nalish navoslar. Kichkina navoschalardan chiqadi. Semental buqqacha masalan navos sistemda doim bizda bo'ladi. Xudo xolisi o'zi tanishadi ham o'zi sistemda. Hop, mana olimiz. Bu buqqachasini yechki. Sutiga garantiya yo'q. Buni sutiga garantiya yo'q, ha. Bolasiga yetadi. Balki ko'proqdir, endi sog' ko'rmagan. Ha, xudo xolasa bu ham sal olay bo'lsa 20 ta beraverish kerak. Necha buni mehr berib yuborishadi, necha mehr talab. Qani, arriq qilib beraman dedingiz-ku pulini ham. Bunaqa narx, men o'zingiz bozorlarda yurasiz, 29 million mana. Bo'laveradimi? Bolasini o'zi ham 10 millionli olib qolganda, ko'rdingiz-ku? To'g'rimi? Qancha sotilgandi kechagi? Bugun endi. Bugun sotildimi? Bo'pti. Bo'ldi. Qo'yoringa, hamma o'zi biladi-da. Ya, jicha emib yursa kuzgacha 15. 29 bas. O'tingchi. Yana siz 500 ni o'tib berasiz. 500. 500. Bu to'g'ri qiloring. Ikkalasi bir joyga. 28 ga beraman mana, sizning hurmatingiz mana. 28. Ikkalasi bir joyga bo'lsa-chi. Xayrini qilib beraman yana. O'tib berasiz. O'tib beraman. Ikkitasini bir joyga olishsa, xudo xolisa xayrini qilib beramiz. 34.28. 34.28. Yaxshi. Ammo narxlar ham chiroyli bo'ldi. 28. Chiroyli. Xudo xolisa sotilish kerak biz. Tars-tars deydi-ku. Tars-tars. Olamiz balasi. Bu balasini tortamiz. Sekin-sekin bo'ynini qayiribdan. Balasi haqiqiy qo'ng'iridan mana, qo'ng'iridan. Buqa. Hayda bu. Buqa ham haqiqiy yorvorishin ekan, akalar. Sigirlar ham yorvorishin. Sigirlar ham xudo xolisa yomon narsa yo'q. Nima bo'lur? Bu endi sementalimiz bu g'onajimi?
Taze sağlıklı. Kanakası samanda simental gibi yaşlıyoruz. Asteriski de bu. Bunlar da? Asteriski. Bu nasıl şey bunu? Bu Novot. Novot. Asteriski bu ya. Novot rengi de? Novot rengi. Gözümüz şeyde tuğulgen mi? Tümşüklerini hazır. Hem yokunu kurs etmemiz. Ha şeyde de tuğulgen hemen. Ötkiyle mi bari de şu iti? Ne mi? Ötkiyle. Her de bir kaptıramız. Ülkemizde. Firmasi. Tümşüklerden hemen yokunu kurs etmemiz. Ok tümşük, ok kiprik, stekenti yok. Bu buqaga kelib qoldi aka. Lekin qo'yilgan. Qo'yilmadi. Endi masalan olgan odam jicha kattaroq qilib qo'yaman deydi. Lekin qo'yib qo'ysa bo'laveradi. Oriq narsa emas. Aslan mol qilib olaman deganlarga akalar. Xudo xolasa bu ham shu 30 millionlik sigir bo'lib qoladi. Qani? Xudo xolasa. Pulini aytingchi. Buni yuki haqida ma'lumot yo'q-a? Qanaqa yuk? Tirik vazni. 350 kg shunaqa. Kelib qoladimi? Nech pul aytamiz? Xo'p. Nech pul aytgan qo'rqitib qo'ydi. Endi qarang, so'ramaydigan qilib ayting. Bo'l, so'ramaydigan qilib 18 million 17 millionga mana bo'lar. Ha, endi 17 million. Torting. 17. 17. Birdaniga o'tib qo'ya qoling dedingiz-da. Endi ko'zingizdan o'qidim-ku, ustozim. 17. Bitta ko'rmaydingiz. Bu tushundim. Uzoqchalarni eshigiga qaytdingmi? Ha, eshigini ochinglar. Mol boylab qo'ymadinglar ishqi. Qo'yta eshik bor? Yo, baq taraf. Bo'l, ochinglar chiqin. Aq tomonda ochur. Endi kelaverasiz. O, mana eshiklar ham. Har qanaqasiga yo'l topamiz. Hop. Mana toza simental o'najinimiz. Mana bitta Angusga shvet. Orqalar pachkalarini ham bitta. Qocha. Birdan baland bu? Ha, birdan baland bo'ldi. O'zingiz bilasiz, metr ko'zingiz. Ayoq, qarang, ayoqlar qot ekan. Shvet, onasi shvet, otasi Angus. 4 oylik, 5 oylik otasi. 4 oylikda sut emayapti lekin. Endi bermasa ham bo'laveradi menga. 3 oydan keyin sut bermasa ham bo'laveradi. Endi bizda hozir dechacha 1 litr, 2 litrdan emib turibdi hozir. Ichib turibdi. Qani? Agar shoqiga hali kuydirib ham beraveramiz shoq. Hop, mana bu o'najinimiz bor. Toza simentdan, oq tumshuq, oq kiprik. Bu 2,5 oylik, 2 oylikdan o'tdi-da bu. Aya, qara, polvonlarga. Qani? Polvon. Ahlarni nech bo'y etdan zam. Bo'ldi, bitta tanishtiray, mana bitta avlukol buqa bor. Buqacha. Buqacha. Hop. Bu nech oylik? Bu 1 oylikdan o'tdi bu. Biz 2 oylik bo'lib qoldim mana shu. 1,5 2 oylik. 1,5 2 oylik. Bu ham hammasi o't kepak silosiydi. O'tga kirgan. Narigicha narigi buqacha. Qaysi? Ya'ni dichada akam o'zimiz qo'yamiz. Dicha bor, o'zim aytaman. O'ta shirin ekan-a. Xudo xolasa uni ham chiqaramiz. Sotiladi va hammasi. Sotilmaydigan. Ayting. Xo'p. Pastidan boshlaveramizmi? 6,5 million xayri bor. Xo'p. Avliko. Bu 9,5 o'tib beramiz. 9 million mana. Tepa chiqib ketdingiz. Yo, yo, endi so'raydigan qilib aytingda, buni 6,5 desa, so'rab olsa o'tib bersa. Ha, endi bu 9,5 ga 9 ga ham tepa jincha. Kecha tushing. Biz 9 ga so'rab olishaversin. 8 ga tushib qo'ying bo'pti. Ha, bo'ldi, sizni hurmatingiz. 88 deng, so'rab olsin. Bo'ldi, 88 ga sizni hurmatingiz. 10-chinchi. O'tib beraman. 10-chinni o'zingiz aytingchi. Qancha mana? Bizga qo'yishib anaqa. Endi 10-chinchani men aytmayman. O'zingiz mana bilib yuribsiz bo'pti. O'zingiz bitta aytaveringchi. Bo'pti, 8,5 ga savdo qilib olaversin. Buni sizni hurmatingiz 8 millionga o'tib beraman. 8. Ustozni hurmati simental mana yangi tug'ilgan ya mana. Sizni hurmatingiz sotilgan. Ya bo'ldi mana, mana bitta bizda doim bitta bonus bo'ladi. Shakar joyi bo'ladi mana. 8 mi? 8. Bo'lar 7,5 mana. 7,5. Bo'lar mana 7,5 mana. Narx yo'q unaqa narx. O'zingiz mana ayting mana obunachilaringizga. Gap yo'q. Lekin bir joyda ko'rdim. Mana shunaqalarni 9 dan sotilib ketdi. 9. Ha, o'zingiz. Lekin undan tetak edi. Bu tetakmi? Yo'q, o tetak. O tetakmi? Endi 9 million. So'rab olsin deb aytdim 8. Meni uyaltirdilar lekin. 7,5. Sizga, siz uchun faqat. Sizning obunachilaringiz uchun 1 million o'tib bordi. Ana 7 million 500 ming. Ana 500 akalar. Telefon qilib o'tib berdi. Endi uyalar, uyal bo'lsa kerak. Uyal degan qo'ydan yomon, to'g'ri. O'zim uyalib ketdim-ey.
1 million chiqar deysiz. Maladesiz. Ustozni hurmati shunday. Ustoz otangdan ulug' degan maqol bor. O'sha maqolga. Dastlabkasi to'xolasa telefon qilishaversin, qilib beradi. Buni buqachani ehtiyot nech pul deymiz? Bitta turg'iz aytaylik. Bo'ldi, bir ko'raylik. Bu juda beyg'am. Chapolon. Hapolon. Buqachani. Ish qozi bo'lsa narxini aytmaymiz, telefon qilsin. Narxini aytmaylik, telefon qilsin agar ish qozi bo'lsa. Orqalarini bitta ko'rsatingchi mana. Necha oylik? 4 oylik, 5 oylik. 5 4 oylik. 4 oylik. 4 oylik. Ammo 15 tadan ko'p chiqmaydi bu. Bitta sigirni olganim bor, o'shani 15 tadan ko'p beyman. Mana asli sotma o'zimizga zotga deyapmiz-ku. Rasa ish qozi bo'lib oligi. Qaynab turgan qoni qaynoq odam bo'lsa telefon qilishsa, sotib so'raganlarga. Zotga. Yo'qmi? Buni endi inasi bor-da, endi. O'g'irmi bu uni? Ha, bu buzoqlarning oxirchasi. Endi buni inasi bor-da, yetin qilib qo'ymaylik. Bo'pti. Buzoqi bo'lganda boshqa qo'shib beraveraman. Aha, telefon nomerlarni aytib qo'ying-chi. 99lik 397-0452 94lik 396-0452ga aloqaga chiqishaversa, Rossiyadanmi, xalqmi yo'qdan onlayn savdo bo'ladi. Manzil lokatsiyalarini. Manzilimiz Namangan tuman, Chust tuman. Yo'q, Namangan viloyati. Chust tumani. Shoyon qishlog'idan. Shoyon qishlog'idan Samandar. O'zingizni fermadan bilyapti. Samandarga aytasiz, lokatsiyalar tashlaysiz. Xudo xolasa lokatsiya bor. 27 ga 7 xudo xolasa telefon qilishaversin. Vallohi. Hammaning chorvasiga topganiga. Baraka berasiz. Baraka berasiz. Tars-tars sotamiz, xudo xolasa. Rahmatjonizga ham tilak bosib qo'yasiz. Ustozga.